oilada barakatni ayol kishi olib kiradi. Janjal qanaqa bo'ladi, nizolar qanaqa bo'ladi, bu to'g'risida ularni tushunchasi ham yo'q bo'lib katta bo'lishdi. Bu meni ona sifatida yutug'im, men bundan g'ururlanaman o'zimni ichimda, albatta. Yurtimizda olib borilayotgan mana shu tibbiyot sohasidagi islohotlarga bir to'xtalsak, qanday raqamlar, qanday o'sha foiz darajasida qanaqa o'zgarishlar bo'ldi, nimalar qilinyapti? Oiladagi muhit har bir qiz bolani tarbiyasiga ta'sir qiladi va qizni hatto onam deb atasha ham bu qizni albatta u sog'lom o'sadi va kelajakda u ham ona bo'ladi. 80-yillarda chegaralar ochilganda birinchi navbatda biz ayollarimizni tarbiyasidan uzoqlashdik. Ular oiladagi o'sha boquvchilik vazifasini yelkasiga olishdi va sumka ko'tarib o'sha chet ellarga bozor qilgani yurishdi. Bu 80-yillarning oxiri edi. Mamlakatimizni bugungi kundagi hayotida namuna bo'layotgan insonlarimiz bor. Hamma narsada, ilmda, siyosatda, ishlab chiqarishda, tadbirkorlikda ana shu namunali ayollarimizga Alloh kuch-quvvat berib, namunalikni saqlab qolish uchun kuch kerakligini ular doimo bilish kerak. Ba'zi birlar bu sinovni eplasha olmaydi. Assalomu alaykum, hurmatli kuzatuvchilar, azizlar. Sizlar bilan Ayol ma'rifati nomli loyihamizda yana ko'rishib turibmiz. Bugungi bizning suhbatdoshimiz O'zbekiston Respublikasida xizmat ko'rsatgan tibbiyot xodimi, Mehnat Shuhrat ordeni sohibasi, Sog'liqni saqlash vaziri o'rinbosari, tibbiyot fanlari doktori, professor Elmira Erkinova Basitxonova. Assalomu alaykum ustoz. Va alaykum assalom. Yaxshimisiz? Salomatmisiz? Xush kelibsiz. Xushvaqt bo'ling. Charchamadingizmi? Suhbatga rozi bo'lganingiz uchun avvalambor minnatdorlik bildiramiz sizga ustoz. Hozirgi kunda ayollarni ma'rifatli bo'lishga targ'ib qilish, ularni har taraflama yuksaklikka, yuqori pog'onalarga chiqarish. Mana shunda ayol ma'rifati deganda o'zi biz nimani tushunamiz? Ayollarni yanada ma'rifatli qilish uchun nimalar qilishimiz kerak deb o'ylaysiz? Qanday yo'llar qilishimiz kerak? Ularga yanada ma'naviy, ma'rifatli, har taraflama yo'llarni ochib, ularga ongiga, tafakkuriga bir ozuqa berish uchun. Bilasizmi Zarnigor, siz hozir shunaqa muhim savol berdingizki, ayolni ma'rifatli bo'lishi, tarbiyali bo'lishi masalasini bitta narsaga, oilada farishtani, buni mana buvijonim aytganlar, barakatni ayol kishi olib kiradi. Buning uchun bizni qadriyatlarimizda belgilab berilgan. Bilasizmi, o'zbek millati, men millat degan so'zni bu borada aytishdan uyalmayman. O'zbek millati juda baxtli millat. Bizning o'zbek qadriyatlarimiz, diniy islom qadriyatlari va bugungi kundagi mana oxirgi 100 yillik ichida yashab o'tgan bobolarimiz, onalarimiz, buvilarimizni, dadalarimizni bergan o'gitlari va bilimlari mana uchta shu omil bugungi kunda o'zbek ma'naviyatini, qadriyatini shakllantirish kerak. Ular hammasi uyg'un, bir-birini inkor qilmaydi. Elementar masala, oilada ovqat qabul qilish, pazandalik masalasida diniy qadriyatda ham, o'zbek millat qadriyatida ham o'ziga yarasha mezonlar bor. Misol uchun, bahorda, ilk uzildi davrda ko'k somsalar, taomlarga o'sha yangi chiqqan maysalardan salatlar, taomlar tayyorlash, bularning hammasi onalarimiz, buvlarimizdan o'tgan qadriyat. Bu bugungi kunda tibbiyot ilmida ham tasdiqlangan, ilmga asosida tasdiqlangan narsalar. Men o'ylaymanki, ana shu balon parvoz so'zlarga qanchalik ayol kishi loyiq bo'lmasin, lekin uni o'sha farishtaligi, uni oiladagi faoliyati ana shu oddiy narsalardan shakllanadi. Behi pishgan vaqtda buvlarimiz behilarni xonadagi o'sha shkaflarni ustiga taxlab qo'yib, uni hidi kelishi va shamollaganda ham, palov pishirganda ham, sho'rvalarni tarkibiga ham behi solish kerakligi to'g'risidagi qadriyat
bolani sog'lom bo'lishi, shu xonadonda bosh bo'lib turgan va ham xizmat qilib, ham oilada bosh bo'lib turgan daromad olib keluvchi erkakni ham shu taom bilan mehmon qilish kerakligini buvilarimiz bajarishgan. Va ana shu hatto oddiy shu behni iste'mol qilish ham kech kuz va qishda oila a'zolarini sog'lom bo'lishini ta'minlashdagi ayolning asosiy funksiyalari edi. Xuddi shunday yanvar-fevral oylarida turshaklar, mayizlar, yong'oqlarni iste'mol qilish, tut pishganda tutni to'yib yeyish va o'sha har bir mahallada hech bo'lmasa 3-4 ta hovli uchun bitta tut ko'chatini borligi yoki bo'lmasam shu 3-4 ta hovli uchun bitta yong'oq ko'chatini borligi o'zbek millatining qadriyatlaridagi juda muhim narsa edi. Ana ayollarimiz ana shu qadriyatlarni saqlab turuvchi, ularni oila farovonligi, farzandlar salomatligi, umr yo'ldoshini sog'lig'i uchun xizmat qildirishi bu juda katta bugungi kunda ayolga beriladigan talablardan biri. Lekin bu qachon boshlanishi kerak? Bu oilada qiz bolani tarbiyasidan boshlanishi kerak. Qiz bolani tarbiyasida mana meni dodajonim ham, buvijonim ham, onamni ota-onalari kichkina o'sha 3-4 yosh biz o'zimizni bilib ular bilan muloqot qilish davriga yetib borganimizda bizni sizlab gapirardi. Qiz bolani har qanday qo'pol so'zlar bilan emas, onam deb. Dodajonim meni onam deb chaqirardilar va sizlab chaqirilardi. Qiz bolaga bo'lgan muomaladan boshlanadi. Tarbiyaga bo'lgan e'tibor shunaqa edi. Men dodamlarni, mani hayotimdagi ishtiroklarni bittasini gapirib berishim kerak, chunki bu tarbiyaga taalluqli narsa. Dodajonim 9 yoshlarida Qur'oni Karimni tushirganlar va keyin pedagogika sohasida bilim olganlar va pedagog bo'lib xizmat qilganlar. O'sha davrdagi sovet maktablarida dars berardilar. Keyin ana shu xizmatlari va Abdulla Qodiriy domla bilan ulfat bo'lib birga do'st bo'lishgani, birga o'sha pedagogik masalalarda maslahatlashgani va asarlar yozganda ham maslahatlashganligini men eslab bilaman va ana shular asosida ularni fikrlashishi, ularni O'zbekiston pedagogikasiga bo'lgan munosabati, bola tarbiyasiga bo'lgan munosabati albatta ularni qatag'on bo'lishiga va dodamlarni 17 yil Rossiyaning o'sha Norilsk orolida qamoq muddatini o'taganlarini bilaman, lekin qaytib kelganlaridan keyin ham bugungi islom diniga bo'lgan munosabatni men dodamlarda ko'rganman. Dodamlar o'sha 5 mahal namoz o'qirdilar. Qur'oni Karimni 9 yoshda tushirgan inson nabiralariga, menga 5 mahal namoz o'qishing kerak, men bu suralarni yodlashing kerak deb aytmaganlar. Birinchi qo'limga bergan kitoblari bu Farg'ona kelini kitobi edi. Onam, shuni o'qing. Shu kitobda siz to'ringizda yozganga o'xshaydi menimcha deb aytdilar. Ko'rdingizmi? Menga o'sha zahoti mani to'rimda yozilgan kitob nima to'g'risida ekan deb o'qishga qiziqish, bilim olishga birinchi navbatda e'tibor berilgan o'zbek oilasida. Har bir o'zbek qadriyatlaridagi elementlarni o'sha dodajonim, oyijonimni Eski shahar Kattaboq ko'chasidagi hovlilarda ko'rganman. Va qiz tarbiyasida umuman farzandlarga bo'lgan munosabatni mezonlarini o'sha yerda ko'rganman. Demak, qiz bola urushilmagan va uni to'g'ri harakat qilish uchun barcha sharoitlar yaratilgan. Men ayol kishini oiladagi harakatlarini buvimlardan o'rganganman. Biz ovqat yeb o'tirganimizda nabiralar. Endi onam ishlardilar, adamlar ishlardilar. Biz nabiralar dodam bilan oyimlarni oldilarida katta bo'lganmiz, hovlilar yaqin edi. Onam yaxshi qiz mahalladan chiqmaydi degandek, bir ko'chadan yashab turgan onam keyingi ko'chaga kelin bo'lganlar. Shuning uchun biz tez-tez chiqib turardik. Ana shu dasturxon atrofida o'tirganimizda oyimlarning ovozlari chiqmas edi. Umuman ayol kishini ovozi erkak kishini ovozidan ko'tarilishi mumkin emasligi to'g'risidagi bittagina tarbiya elementini ham men o'sha yerda ko'rganman. Dasturxon atrofida o'tirganda dodam
ovqatni tanovul qilishni boshlaganlarida biz bilardik, birinchi qo'lni xonadon egasi uzatilishi to'g'risida buni ko'rganmiz. Ana shu o'tirishda buvimlar dodamlardan yarim qadam orqada o'tirardilar va bizning suhbatimizga aralashuvga jur'at qila olmas edilar. Chunki tarbiya shunaqa edi. Dodamlar yana bitta narsa bor edi. Bugungi kunda men oiladagi munosabatlarda ham ko'raman. Erkak kishi kelgandan keyin bu qanaqa ovqat, nima qilib soluvding, bundan yaxshisi yo'q, kamchiliklar topilardi. Dodamlar endi u vaqtda ocharchilik davrisidan chiqqan oila, oyimlar o'sha urush davrida 7 ta bolamni ham yolg'iz o'zlari qolganda dodam qatag'on bo'lib ketganlarida o'sha makaron qovurish, non yopdi, non palov, ana shunday arzon narsalardan qilinadigan oddiy taomlarni iste'mol qilishgan. Shu makaronni ham dodamlar maqtab yerdilar. Oling onam, oyijoningiz qilgan ovqat. Oh, qanday bu mazali. Shu dodamlarning oh deyishlariga ko'rdingiz-a? Oyimlar orqada o'tirib jimgina o'tirardilar. Dodam qornlari to'ygandan keyin men endi xonamga chiqib ketaman deb chiqib ketardilar. Endi oyimlarni davrlari boshlanardi. Bizga odob o'rgatardilar. Ayol kishi uyda qandaydir bir jarayonda kimgadir qandaydir o'git qilishini erkak kishi ko'rish kerak emasligini men oyimlar bilan dodamlarning hayotlarida ko'rganman. Qiz bolani tarbiyasi u oilada ota-onani to'g'ri harakatlardan tarbiya olish kerak. Bugungi kunda bizning farzandlarimizga mana bu to'g'ri, mana bu noto'g'ri deyishimiz ularni g'ashiga tegadi. To'g'ri. Lekin o'zingning shaxsiy namunang va oiladagi muhit har bir qiz bolani tarbiyasiga ta'sir qiladi va qizni hatto onam deb atasha ham bu qizni albatta u sog'lom o'sadi va kelajakda u ham ona bo'ladi. To'g'ri. Chunki o'zbek qadriyatlarida yana shunday so'zlarimiz bor. Yaxshi niyat yarmi mol. Biz yaxshi niyat qilib suhbatlashishimiz kerak. Keyingi omil bu qiz bola albatta to'g'ri gender tengligida hamma bir xil o'qish kerak, lekin o'g'il boladan yaxshiroq o'qish kerak. Chunki tibbiy ilm shunday xulosaga keldiki, har bir farzanddagi idrok, aql, intellekt deydi xalqaro tilda, uning tahlil qilish qobiliyati ona genidan o'tadi. To'g'ri. Buni ilm tasdiqlayapti. Bizning o'zbek qadriyatlarimizda u genni eng zo'rini farzandlariga beruvchi insonga onam deb atalayapti. Ko'ryapsizmi? Ilm bilan o'zbek qadriyati juda ham bir-birini to'ldirib turyapti. Ana shunda biz haqiqatdan haqiqiy oila bekasi, oilaga farishta olib kiruvchi ayolni tarbiyalay olamiz. Bugungi kunda bir davr bo'ldi. Qizlarga o'sha pazandalikni o'rgatish, oila tutishni o'rgatish, albatta bu narsa ham kerak. Va umuman bugungi kunda pedagogika talablari ham xuddi shunday. Hamma narsani tayyor qilib berish, bu albatta kelajakda hayotda ham, misol uchun qizlarimiz turmushga chiqqanda hamma narsa tayyor kelishi kerak deb o'ylashadi. O'sha tayyorga o'rganib qolishadi. Eng yomoni shu. Va oiladagi shu qandaydir bir keraksiz maqtovlar, keraksiz hamma narsa me'yorida bo'lishi kerak. Keraksiz tayyor narsalarni taqdim etishlar bu doimiy bo'lishi kerak deb o'ylanadi va xarakter ham shunday shakllanadi, moslashadi. Misol uchun men xotin-qizlar qo'mitasida ishlaganimda oldimga shu oiladagi ajrimlar bo'yicha muhokamalar bo'lardi. Onalar, o'zimizning o'zbek ayollari nima deyirdi? Meni qizim ertalab turib hovli sipirar ekan deydi. Ko'ryapsizmi? Hatto ertalab turib o'z hovlisini sipirish ham qahramonlik darajasiga chiqarilyapti. Shuning uchun har bir qizni men buvimlarning hayotlaridan yana aytaman, aytardilar. Mani onam menga kichkinagina o'qlov, kichkinagina taxta berardilar, men xamir yoyardim. 7 yoshdan non yopishga o'rgatilgan.
yoshdan. 7 yoshdan o'zbek oilasida 7 yoshdan non yopish o'rgatilgan, o'sha xamir yoyishlar o'rgatilgan va ishga kiritilgan. Ro'zg'or harakatlariga bu shunday jarayon bo'lishi kerakki, har qanday onam deb atalgan sog'lom bo'lib kitob o'qib bilim oladigan qizimiz oilada har bir jarayonda buni hayot tarzidek qabul qilish kerak. Keyin turmushga chiqqanda qahramonlik darajasigacha yetib borguncha qiynalib, agar yetib bormasa ajralishgacha olib kelinadigan vaziyatlarni ko'rganman. Man onamni hayotidan ham, onamni yurish-turishlaridan ham o'zimga o'gitlar olganman. Bilasizmi, bitta misol keltiraman. Bugun bu misol hech kimga deyarli to'g'ri kelmasa kerak. Otam qazo qilganlarida biz 3 ta farzand, onam 30 yoshda qolganlar yolg'iz. 30 yoshdami? 30 yoshda edilar. Adam 35 yoshda qazo qilganlar. Ishxonada infarktdan qazo qilganlar. Men yosh bolaman. Onam otamni oilasiga, qayn bo'yin, qayn egachilarga iltifot qilishni, ularga bizani olib borib birgalikda mehmon bo'lishni talabdori deydilar. Men o'smirlik davrimda bu yoqmas edi menga. Siz nega u yoqqa bizni olib boraverasiz? Men keyin tushunganman. Onam turmush o'rtog'i qazo qilgan bo'lsa ham o'sha oilani kelini sifatida o'zlarini tutganlar. Har doim o'sha hurmat, o'sha munosabat va onam to'g'risida amakilarim, opoqlarim, ammam hech qachon yaxshi gapdan boshqa gapni gapirishmagan. Mana 30 yoshda yolg'iz qolgan 3 ta farzand bilan opam 11 yoshda edilar, men 9 yoshda edim, ukam 6 yoshda edi. Ana shu 3 ta farzandi bilan qayn bo'yin, qayn egachga barcha ravishlarni qilish, barcha hurmatni ado etishi namunasini o'shanda ko'rganman. Va bir kun yana men o'zimni o'smirlik maksimalizmim bilan nega biz uyimizga mehmon taklif qilmaymiz? Nega bizning uyimizga mehmonlar kelmaydi deganimda, onam o'sha vaqtda men o'ylaymanki tushunadi deb aytganlar, men buni tushunganman. Men qizim beva ayolman. Beva ayolga ko'chada hamma tosh otilishi mumkin. Agar men xonadonimga mehmon chaqirsam, qo'ni qo'shnilar bu uyda maishat qilyapti degan fikrga boradi. Men mehmonni sani uzatayotganimda uyga taklif qilamiz. Hamma keladi, o'shanda mehmonlar bo'ladi deb aytganlar. Ko'ryapsiz-a? Mezonlarni buva, ona, albatta maktabdagi yaxshi dugonalar ham shakllantiradi. O'qituvchilar, ustozlar shakllantiradi. Bilasizmi, bitta ayolni haqiqatdan o'zimizni qadriyatlarimizga mos bo'lib shakllanishida ishtirok etishi zarur bo'lgan omillar juda ko'p. Bu misollarimni turmushga chiqqanimdan keyin ham to'liq rioya qilib amalga oshirganman. Lekin uni bitta asosi bo'lgan. Men onamni 3 ta farzand bilan 30 yoshda yolg'iz qolganlari men uchun endi har bir qiladigan harakatimda o'sha otam qazo qilib janoza o'qilgandan keyin 9 yashar bolaman, shu narsa menga joylashib qolgan. Men onamni faqat xursand qiladigan harakat qilishim kerak. Ularning baxtlari uchun harakat qilgansiz. Men maktab oltin medalga bitirganman, birinchi onam uchun, onam xursand bo'lsinlar. Keyin Toshkent tibbiyot institutiga kirganman, unda tibbiyot instituti deyilardi. Har bir muvaffaqiyatimni telefon orqali ishxonalar ishlardilar, ishxonalarga onam 5 oldim dedilar. Men keyin u yerda davlat mukofoti olib o'qiganman. Onamni xursand bo'lishi men uchun maqsadga erishishim bo'lardi. Balkim shu masalalar meni maqsadga erishish uchun har qanday qiyinchiliklar ko'zimga ko'rinmas edi. Turmushga chiqdim. Asosiy maqsad oldingizda bo'lgan. Onamni xursand bo'lishi. Onamni boshqa xafa qilish mumkin emas. Onam barcha ko'z yoshlarini o'shanda to'kkanlar. Turmushga chiqdim. Oilada hech kim ayta olmaydi, hamma narsa ideal deb. Lekin men hozir shu kunda men eng zo'r insonga turmushga chiqqanman. U insonga teng keladigan boshqa hech kim yo'qligini, lekin shuncha qiyinchiliklar bo'lganda ham, lekin u qiyinchiliklarni kechib o'tishda, oiladagi
nizolarga yo'l qo'ymaslikda onamni xafa qilishim mumkin emas. Chunki men ko'rardim dugonalar, qarindosh urug'larda qizlarni onasiga hamma dardini aytishi va onani bundan xursand bo'lmaganini ham ko'rganman. Va o'zim o'sha bolaligimda ko'rgan hamma jarayonlarni oilamga olib kelib, mana hozir 4 ta farzandlari bor, nabiralarim 20 yoshga to'ldi. Lekin farzandlarim otasi bilan meni oramdagi salbiy munosabatda hech qaysini ko'rmagan. Ular oilada janjal qanaqa bo'lmagan. Janjal qanaqa bo'ladi? Nizolar qanaqa bo'ladi? Bu to'g'risida ularning tushunchasi ham yo'q bo'lib katta bo'lishdi. Bu meni ona sifatida yutug'im. Men bundan g'ururlanaman o'zimni ichimda, albatta. Lekin bu narsa mening farzandlarimga ham o'tib, mana qizlarimni ham 3 ta qizim, farzandim, bitta o'g'lim bor. Qizlarimni ham oila qurgandan keyin menga telefon orqali qo'ng'iroq qilganda faqat assalomu alaykum onajon, yaxshimisiz? Menda hammasi yaxshi. Men bir vaqtda bu hadeb qaytariladigan bir xil so'zlardan hayron bo'lib qolardim. Lekin 3 ta farzandim ham oilada qanday ishlar bo'layapti, yo ishxonasida qanday ish bo'layapti, hech qaysi to'g'risida menga ma'lumot berishmagan. Bu men uchun, bolalarim uchun chunki ular shunaqa g'ururlanishimga sabab bo'ldi. Tarbiya ko'rib o'sha muhitda shakllanishgan. Mana Zarnigor, men o'ylaymanki, men oddiy so'zlar bilan, oddiy voqealar bilan qiz bola tarbiyasidagi, keyin uni oila qurgandagi, voyaga yetib oila qurgandagi o'sha oilani farishtasi bo'lishdagi mezonlar. Yana bitta narsa. Men kasbim og'ir kasb bo'lgan, anesteziolog, reanimatolog, reanimatsiya bo'limida umuman shoshilinch tibbiy yordam shifoxonasida ishlaganman 30 yil. Kasallar og'ir, sharoitlar og'ir, vaziyatlar og'ir bo'lgan, lekin bitta qonun bo'lgan. Ishxonadagi muammo uyga kiritilmaydi. Uyda men onaman, umr yo'ldosh, kelinman. Men oyijonim va adajonim, umr yo'ldoshimning ota-onalari bilan 20 yil kelinlik vazifasini bajarganman va ular olamdan o'tganda ham oxirgi daqiqagacha o'zim oldilgisida bo'lganman. Ularga ishxonada nima bo'lgani, qanday vaziyat yoki aksi. Ishxonaga kelganimda, uzr, men uyimda mamlaqa muammo bo'lib qoldi degan gapni ham hech qachon gapirmaganman. Aks holda men anesteziolog, reanimatolog bo'lib ishlamas edim. Ana shu qonun ham men o'ylaymanki, bugungi kunda ayolni, chunki ishxonadan olib kelingan muammolar albatta bir kun kelib umr yo'ldoshingizni asabiga tegadi. Unga teskari reaksiya bo'lishi mumkin. Ana shu narsani qonun qilib olish kerak. Bugungi o'sha karyera qilmoqchi bo'lgan ayollarimiz, qizlarimiz, kasbidan rivojlanmoqchi bo'lganlar oilaga bu narsani olib kelish kerak emas va men o'ylayman, hozir mana rahbar bo'lib agar qizlarimiz, lekin men demokratik tamoyildaman, ular menga bugun mana shunaqa desa, boring, oila birinchi navbatda deb aytaman, o'zimni qo'l ostida ishlayotganimga ham. Oila birinchi navbatda. Lekin ularda bu muammoni, oiladagi muammoni mendan javob so'rash uchun etilgani yetarli, lekin u ish sifatiga ta'sir qilsa, bu kechirib bo'lmaydigan narsa. Shuning uchun oila, u yerda ham sen farishtasan, ishxona, bu yerda sen eng zo'r xizmat qiluvchi xodimsan. Mana shu mezonlar shu vaqtgacha mana bitta ham kunimga, bitta ham daqiqamga afsuslanmasligimga sabab bo'layapti. Men juda baxtli insonman. Har bir daqiqada kimdir mani lavozimimdan olib tashlashmasmikin, endi nima qilaman, ertaga nima qilaman, indinga nima qilaman degan gap ham yo'q. Nega? Bilasizmi? Lavozimdan ketish menda yo'q deyish maqsadda emas. Agar lavozimdan ketsam, mening zo'r oilam bor. Doim yonimda, orqamda oilam turibdi. Oilam bor. Farzandlarim, o'g'lim, qizimdan-da a'lo kelinim, nabiralarim. Bilasizmi? Ana shu qo'rquvlar yo'q bo'lgani ham men uchun baxt. Har bir ayol uchun katta baxt. Katta baxt. Afsuski bunga erishishni imkoniyati hozirgi kunda ayollarda 99% 1% bo'lsa kerak. Albatta biz o'sha men uni sababini ham bilaman. 80-yillarda chegaralar ochilganda
birinchi navbatda biz ayollarimizni tarbiyasidan uzoqlashdik. Ular oiladagi o'sha boquvchilik vazifasini yelkasiga olishdi va sumka ko'tarib o'sha chet ellarga bozor qilgani yurishdi. Bu 80-yillarning oxiri edi. Keyin bu narsa davom etib ketdi. Erkaklar pastlashib ketdi, ayollar balonlashib ketdi. Bu narsani tiklash uchun biz ana shu, bilasizmi, mas'uliyat mana shu davrdagi onalarimiz, buvlarimizda ekanligini ham aytmoqchiman. Chunki hozir mana men bolaligimdan kim bu qadriyatni yetkazib, masalan men nabirasiga uzatgan kim, lekin biz ana shu nabiralarimizga uzatishda ziyrakroq bo'la olmadik deb o'ylayman. Lekin baribir hali ham kech emas. Biz bu narsani tiklash uchun mamlakatimizni bugungi kundagi hayotida namuna bo'layotgan insonlarimiz bor. Hamma narsada, ilmda, siyosatda, ishlab chiqarishda, tadbirkorlikda ana shu namunali ayollarimizga Alloh kuch-quvvat berib, namunalikni saqlab qolish uchun kuch kerakligini ular doimo bilish kerak. Ba'zi birlar bu sinovni eplasha olmaydi. Albatta oyoq yerdan uziladi, albatta ko'tara olmay qolishadi. O'sha yurish-turishdagi mezonlar, ayollik mezonlaridan chiqib ketishadi. Keyin bizning o'zbek qadriyatlarida so'zlar bor, aniq so'zlar bor. Jaydari bo'lsa ham aniq buzuqlik tomoniga o'tib ketishadi. Mana shu masalalarda bizda bugun o'sha, men o'ylaymanki, har qanday millatni o'z davrida kuchlilari, ayniqsa kuchli ayollari bo'lish kerak. Ana shu kuchli ayollar namuna bo'ladi. Kuchli ayollar bizga yo'l ko'rsatadi. Men juda ham taqdirimdan ham minnatdorman. Men shifokorlik kasbi orqali juda ko'p buyuklar bilan gaplashganman. Bu Orif hoji Alimahsumov, bu Latif Obidovich Fayziyev, Obidovich deyman, o'sha Alibobo 40 qaroqchi kinofilmni olgan. Ular men reanimatsiya bo'limida ishlaganimda meni bo'limimda yotishgan, ular bilan uzoq gaplashganman. Bu Kommunapa Ismoilova. Kommunapa bilan men o'sha hayotlarining oxirgi damigacha birga bo'lganman. Ular o'sha 85 yoshda ham ovozi kuchidan mikrofonsiz ashulalar aytganlar. Men Kommunapa bilan urush davridagi hayotlari bilan uzoq gaplashganmiz. Bu o'zbek millatining darg'alari, kuchlilari, ularning har bir harakati. Bilasizmi, menga Kommunapa Ismoilovani o'zlarini bolaliklaridagi voqeani gapirib berganlar. Ilmiraxon, otani qarg'ishiga uchrasmaslik kerak ekan. Men 14 yoshimda urushga ketaman deb artistlar bilan, qo'shiqlarni uchilar bilan urushga ketaman deganlarida menga aytganlar: "Men seni qizim qarg'adim so'ramasdan ketyapsan. Shunday davr keladiki, oyog'ingga o'tdan oyoq kiyim yasab, ip bilan boylab yurasan." Keyin bir qancha vaqt o'tgandan keyin, o'sha bombalar tushishni boshlagandan keyin men yig'lab qochganman. Oyog'imdagi hamma narsa tushib ketganda, meni rus qishlog'idagi bitta ona oyog'imga lapti deydi-ku, o'tdan tayyorlangan, ip bilan boylagan otamni qarg'ishi. Shuning uchun ota rozi, xudo rozi degan gapni men 14 yoshimda bilganman, yig'laganimda urush vaqtida. Mana shu Kommunopamlarni aytib bergan voqealari. Mana ko'ryapsiz-a, qadriyat shakllanganda har bir insonning o'zini tajribasidagi misollar ham tarbiya asosi bo'la oladi. Shakllantiradi. Men uzoq kun, haftalar davomida Tursunoy opa Sodiqova bilan suhbatda bo'lganman. Ularni o'sha Bekoboddagi paxta dalalariga, Chinozdagi paxta dalalariga, Toshkentdagi mahallalarning ichiga olib borib gaplashganmiz. Ayollar bilan suhbat qilganlar. Chiqardilar-da, Elmirajon dedilar. Elmirajon 18 ta ayoldan 16 tasi meni tarafim bo'ldi, lekin 2 tasini ko'zi o'zgarmadi deb qo'yardilar. Shu baribirga ham yaxshi tomonga ayollarni yo'naltira olardilar. Chunki Tursunoy opa Sodiqova gapi ta'sir qiladigan insonlar qatoriga kirardilar. Gap ta'sir qilganda ham bittaga emas,
man o'ylaymanki 1000 ta odamga ham 1000 ta ayolga ham gaplar o'tardi. Biz o'sha vaqtda paxta ko'p terilardi, ayollar paxta brigadalari bo'lardi. Men Tursunoy opa Sodiqovani olib borardim u yerga. Xotin-qizlar qo'mitasi raisi bo'lganimda, shu ayollarni har kungi mashaqqatli mehnatini hozir mana hamma narsadan prezidentimiz bizni ozod qildilar. To'g'ri. Paxta terishdan ham o'sha vaqtda brigada bo'lib terganimizda Tursunoy opani ko'zlarida yosh bilan kutib olardi ayollar. Shu turib gapirishlari. Ayollarning dardini his qilib, ularga kuch berganlar so'zlari. Juda zo'r hikoyalar gapirib berardilar, she'rlar o'qirdilar. Ta'sirlari juda kuchli edi. Men o'zim kuzatardim-ku. Bu ayollar endi ertaga baxtli bo'lib turib, dalaga baxtli bo'lib chiqib ketishi ta'minlangan edi. Mana bitta buyuk insonni ta'siri. Yurtimizda olib borilayotgan mana shu tibbiyot sohasidagi islohotlarga bir to'xtalsak, qanday raqamlar, qanday o'sha foiz darajasida qanaqa o'zgarishlar bo'ldi, nimalar qilinyapti? Men tibbiyot sohasidagi islohotlarni 2017-yilgacha va 2017-yildan keyin deb aytmoqchiman. 2017-yilgacha mustaqillikka erishganimizdan keyin biz ko'p ishlarni qildik, lekin bu ishlarimizda ham ba'zi bir xatoliklar bor edi. Bu xatoliklarning eng muhimi onalar xizmati bilan bolalar xizmati qisqartirib tashalgan edi. 2017-yilda davlatimiz rahbari 5 ta sog'liqni saqlash tizimiga taalluqli yig'ilish o'tkazdilar va birinchisini o'zida ayollar salomatligini ta'minlovchi har bir poliklinikada ayollar maslahatxonasini tiklashi va bolalar bo'limini tiklash to'g'risida topshiriq berdilar. Mana 2 yil oldin bizga 8,5 mingta patronaj doyalar lavozimini berdilar. Aytmoqchimanki, onalar va bolalarga bo'lgan tibbiy xizmatni yo'qotgan tibbiy xizmatimizni tiklash bo'yicha davlatimiz rahbari haqiqiy siyosiy qahramonlik va ijtimoiy iqtisodiy qahramonlik ko'rsatib tiklab berdilar. Chunki bu tiklash osonlikcha o'tmadi. Ayniqsa 8,5 mingta patronaj doyani shtatini tiklash bu juda katta mablag' edi, lekin davlatimiz rahbari Coviddan keyingi qanchalik bizda iqtisodiy sharoit og'ir bo'lmasin, butun dunyoning iqtisodiy sharoiti og'ir bo'ldi. Lekin shuni bizga ta'minlab berdilar. Oxirgi 7 yil ichida biz ixtisoslashgan markazlarni yangi bosqichgacha yetkazdik. Avvallari u Toshkentda 3-4 ta markaz bor edi va butun O'zbekistonni shu shifokorga yordamga kelib murojaat qiladiganlarni 400-500 talab navbatda turishardi. Hatto markazda rahbarlari navbatda turgani maqtanib manda shuncha navbatda turibdi. Davlatimiz rahbari ana shu navbatda turish masalalarini mana 8 yil bo'ldi bartaraf etdilar. Bu qanday amalga oshirildi? Har bir hududda xuddi shu markazda moddiy texnika bazasi xalqaro standartga mos keladigan markazlar tashkil topildi. Biz o'sha 2017-18-yilda 300 dan ziyod dunyoning eng zo'r markazlarida ishlaydigan o'zbekistonlik tibbiyot xodimlarini qaytara oldik. Bilasizmi? Hamma Rossiyadagi, Germaniya, Amerika Qo'shma Shtatlari, Turkiya, Koreyada markazlarni rahbar o'rinbosari o'zbekistonlik bo'lgan. Davlatimiz rahbari chaqiriq qildilar. Men sizlarga hamma sharoitni qilib beraman dedilar. Ular qaytib kelishdi. Biz ularni barcha markazda ishlash uchun ishga joylashtirdik va ular o'zini faoliyatini juda tez boshlay oldi. Bugun hatto ana shu harakatlar tufayli o'zbek shifokorini siymosi ham o'zgardi. To'g'ri, o'zgardi. Men eslayman, men bu davrni hammasini o'zim guvohi bo'lganimcha hammasini eslayman. Bitta oliy ta'limni bitirgan shifokor deb aytamiz, shifokor haqiqiy shifokor bo'lish uchun 10 yil ustozini ketidan sumkasini ko'tarib yurish kerak edi. Unga hech nimaga ruxsat berilmas edi. U til ham bilmas edi. Bugungi kunda u siymo qanday? U yoshi 30-35 da. U tibbiyot fanlari doktori. U kamida 3-4 xil tilda gapirishni biladi. Bu til nimaga kerak shifokorga? Bu hech qanaqa tarjimasiz ilmiy manbalarni ochib o'qish imkoniyatiga ega. U bemalol telemostlar orqali, teleko'priklar orqali o'sha uni
o'qitgan va uni ustozi bo'lgan chet ellik ustozi bilan gapirib maslahatlashishi mumkin. U ustozini O'zbekistonga taklif qilishi mumkin. U o'zi borib istalgan mamlakatda bu amaliyotni bajarishi mumkin. Bugun biz 2 oylik chaqaloqni peshob yo'llaridagi patologiyani mikroskopda operatsiya qilayotgan o'zimizning o'zbekistonlik bolalar milliy markazini xodimlari. Ularning hammasini yoshi 35, o'rtacha yoshi 35 ta. Ular eng unikal amaliyotni ham qila olishadi. Mana bugungi yutuq qanday. Bugun biz barcha birlamchi tizimdagi mana hozir islohotlar yana davom etyapti. Biz onalar va go'daklar o'limini kamaytirishga erishdik. 17-yilda 21 promilli bo'lgan bo'lsa, hozir 14,8 promilli. Ko'ryapsiz, 8 yilda qanchaga kamaydi. Bu juda ham yoqadimi, yoqmaydimi? Kimdir aytadiki, onalar o'limi, go'daklar o'limi O'zbekistonda bekitiladi. Kechirasiz. Har bir onalar o'limini atrofida qarindosh urug'lari, ijtimoiy tarmoq, blogerlar, prokuratura, hokimiyat, bu kuzatuvchilar qurshovida hech kim hech nimani bekita olmaydi. Bugun O'zbekistonning har bir raqami haqiqiy raqam. Men buni ochiqchasi gapira olaman, chunki agar bilasizmi, har qanday do'st dushman bor deb aytardilar bu. Shu do'st dushmanlarning oldida sizning muvaffaqiyatingiz har doim gumon qilinadi. Men o'ylaymanki, bugungi kunda O'zbekistonning muvaffaqiyatlari, tibbiyot sohasidagi kamchiliklarimiz ko'p. Muammolar ham ko'p, lekin muvaffaqiyatlarni tan olish uchun buning uchun mard bo'lish kerak. Yo'q, u soxtalashtiryapti degan gap bu o'sha ko'ra olmaydi. Bugun hech qaysi raqamni soxtalashtirib bo'lmaydi. Imkoni yo'q. Imkoni yo'q. Alday olmaymiz biz hozirgi kunda, xalqni alday olmaymiz. Viloyatlarimizda, chekka qishloqlarimizda tibbiyot masalasi juda og'irlashayotgani haqida va tibbiy xodimlar yetishmasligi, shifokorlar yo'qligi va poliklinikalarda o'sha kichkina tibbiy uylar yo'qligidan shikoyat qilishyapti xalq. Bunga qanaqa qaralyapti, qanaqa choralar ko'rilyapti? Davlatimiz rahbari birinchi navbatda o'sha chekka hududlar to'g'risida, bu shifokorlarga beriladigan o'sha qo'shimcha ustama haqlar, u yerni ish joyini jozibali qilish uchun. U bugungi kunda moddiy texnika baza shahardagi poliklinikada qanday bo'lsa, chekka qishloqlardagi poliklinikada ham xuddi shundaylikka erishilyapti. Mana hozir biz oldimizga bolalarga ko'rsatilayotgan diagnostika tibbiy xizmatni o'sha xalqaro talabga javob beradigan darajasiga yetish uchun hozir mana hujjatlar ustida ishlayapmiz. Bu albatta mana kelajak 1,5 yil, 2 yil ichida bu ko'rinadi. Elmira opajon, shu o'rinda mana shu sohada 50 yildan beri ziyod hattoki tibbiyot sohasida kelyapsiz. Qanchadan qancha mashaqqatlarni boshdan kechirdingiz, har qanday kunni boshdan kechirdingiz. Mana shunaqa og'ir vaziyatlarda nimadan va kimdan kuch olib, nimadan rag'batlantirib, yana qayta tikka oyoqqa turib, yana o'zingizni mardanavor ayol sifatida ko'rib, ishni, hayotni davom etib ketdingiz. Chunki juda og'ir vaziyatlar sizda juda ko'p bo'lgan. Albatta, men birinchi sababini aytganman, bu albatta onamga bo'lgan muhabbat va onamni xafa bo'lmasligi to'g'risidagi meni ichimdagi o'sha qalbimdagi tuyg'ularim. Ikkinchi kuch-quvvat olishim bu albatta meni o'zimni, oilamni mustahkam bo'lishga qilgan harakatlarim va maqsadim. Meni oilam hammadan ham zo'r va mustahkam bo'lish kerak, kuchli bo'lish kerak. Va uchinchi asos bu men shifokor sifatida, mening otam shifokor bo'lganlar. Shifokor sifatida ustozlarim va otamni bilan bo'lgan o'sha 9 yoshimda bo'lgan muloqotlarimning natijasi bo'lgan bemor manfaati ustuvor deyish. Bemor og'ir bo'lsa, uni tuzalish uchun nima qilish kerak bo'lsa, hammasini qilish kerak. Ana shunda sizni ko'zingizga to'siqlar, muammolar ko'rinmaydi. Onam, oilam va bemor manfaati. Elmira opajon, suhbatimiz so'ngida mana shu bizni kuzatib turgan yurtdoshlarimizga va hozirgi kunda o'zini o'sha ayolman deb tan olayotgan ayollarga va ayollik chegarasidan chiqib ketgan ayollarga ikki og'iz so'z tilaklaringiz. Hayotni
farovon bo'lishi, sizni yaxshi hayot kechirishingiz bu albatta sizni yashash tarzingiz, tarbiyangiz va atrofdagi sizning hayotingizga daxldor bo'lgan insonlarni manfaatini o'ylashda. Farzand manfaati, umr yo'ldosh manfaati, qarindosh urug' manfaati, ana shundagi o'zgani manfaatini ko'zlash, bu men dodamlarning o'gitlaridan bilaman, iymonni mustahkamligi. Men o'ylaymanki, bugungi kunda ayollarimiz iymon mustahkamligi ustida ishlashligi kerak. Buni asosi eng birinchi so'zimda aytdim, bizda milliy qadriyatlarimiz, islom qadriyatlari va ota-ona bergan tarbiya. Xayrlashuv so'zimizda tahririyatimiz a'zolari, yurtdoshlarimizga ham o'zingizni dil izhorlaringizni bayon qilsangiz, Elmira opajon. Shifokor sifatida meni dil izhorlarim sog' salomat bo'lish. Covid pandemiyasi ko'rsatib berdi, agar inson salomatligi mustahkam bo'lsa, u o'z baxtini o'zi shakllantira oladi. Qolgan hamma narsa uni qo'lidan keladi. Shuning uchun men barcha tahririyat a'zolariga, xodimlarga, Iqbol akaga ham sog' salomat bo'lishlarini tilab qolaman. Qolgan hammasini o'zingiz eplab olasiz. Rahmat Elmira opajon, bugungi suhbat uchun, vaqt ajratganingiz uchun tahririyatimiz va hamyurtlarimiz nomidan chin minnatdorlik bildiramiz. Rahmat kattakon. Bu tahririyatimizdan sizga mana shu Jadid gazetasini, kitobimiz 1 yillik eng sara maqolalar, mana shu maqolalar sarhisobi va bizning gazetamiz. Rahmat. Sog' bo'ling. Rahmat.